hammaga sartaroshlik texnikasidan bir sirni ochaman. Hamma erkaklarimiz boshini yuvgandan keyin ertalab cho'lkasini ukladka qilishga juda qiynalishadi. Qanaqa? Tepaga qarab turishini, ko'tarilib turishini va uzoq vaqt turishini xohlashadi. Bu muammoning yechimidan bittasi fenda quritayotganimizda eng issig'ida va eng balanida quritamiz. Quritganda ham tepaga qaratib quritamiz. Quritayotganda issig'i sochimizni ildizlariga azgina qizishiga yordam beramiz. Azgina qizishiga. Qizigandan keyin darhol issiqdan sovuq havoga, muzli havoni yoqamiz va maksimal. Mana bu fiksatsiya fizika qonuniga asoslangan issiqda qizdirib va sovuqda qotiramiz. Bu kechgacha bu cho'lka tushursagan unchunchaga pastga tushmaydigan bo'ladi va ancha vaqt cho'lkalarimiz tepaga qarab ko'tarilib turadi, peshanamizni yorqin ochib turadi. Foydasi tegan bo'lsa, sizlardan bitta podpiska va like. Xayr, salomat bo'ling. Sog' bo'ling.